Assalomu alaykum. Sanjarbek Uskan avtomobil obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 8 iyul 2024 yil. Sizlar hurmatli ko'kalar, biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozotoldamiz. Ulug'bekdi firmasiga kelganmiz. Hurmatli ko'kalar, yana Xorazmlik og'alarimiz uchun, Toshkentlik akalarimiz uchun, bu yoqda Namanganlik akalarimizga rasa sizlar bor, buqalar bor, lekin Xorazm Samarqandlik akalarimizni ko'rganda, voy, bizni buqalar chiqib ketdi deb o'ylab dog' xolasi. O'ta gigan, eng kichkinasi bu yer menimcha adashib ketsam agar xato aytib qo'ysam bir qirq chiqsa kerak. Buqalar rasa boqadigan xonasiga kelgan semiradi, semiradi, semiradi. Menimcha shu bir oy yoki ikki oy uyoq bu yoqda kurakni ham buzib qo'yadi-yu. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qisanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni bir nechalardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli ko'kalar. Ko'ryapsizlar, o'ta sifat, o'ta nima deydi? Baquvvat. Bu ham aytdimki, eng kamida 1.40 chiqadi, do xolosa. Haqiqiy menimcha nemis bolalari bular. Jonivorlar, mashalloh. Yurishni qarang. Ulug'bek, assalomu alaykum. Sanjar aka, tuzimisiz? Yoningiz omonmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, tuzimisiz? Bo'layotmishlaringiz, assalomu alaykum. YouTube chorvachixvozlari, Sanjarbek aka obunachilari, muxlislarimiz, sizlarga umuman boshqacha variant, kamdan kam chiqadigani, Daniyaga amerikansk uruq qo'yilgan. Daniyaga amerikansk uruq qo'yilgan-a? Amerikansk, haqiqiy go'sht yo'nalishiga boqiladigan buqalar. Xudo xolosa tonnali bo'ladigan buqalar. Shuni ko'rganda, "Oh" dedim-ku, Ulug'bek, bu yerda bu mollar boshqacha sot. Bo'lda bu boshqa bo'ynilari ham metroy aka. Buqani qarang. Nima deysizlar akalar buqalarga? Qani, o'shanga aytyapman-da, bu buqalar xorasini o'g'lansiz ko'rsa. He, Ulug'bek, bu buqalar bizniki-yu, qayerdan topib oldingiz deyapti-da, Ulug'bek. Albatta aka. To'g'rimi? Musofirdagi birodarlarimiz tanjonlaring sog' bo'lsin. Doim Alloh panohida bo'linglar, ishlang yursin. Doim olg'a bossinglar. Butun dunyoni zab etgan musofir yurgan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistonlik birodarlar. Gaziga bosinglar, agar mollarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan shu layikni bosinglar. Xudo xolosa. Xudo xolosa. Qani ketdik bo'lmasa. Bo'ylarini ham ayting, bu eng kami 1.40 chiqadi. Bo'lmasa bundan ham baland. 1.60, 1.65gacha eng oldi. Rasa tonna bo'lsa kerak bular, ha? Rasa bo'ladigan bo'ylari ham o'sadigan joyi mana o'sgan, mana 1.60, 1.65 bo'ylari o'sgan. Yog'iga faqat go'shiga o'sadi. Qarang, qarang, endi og'iga go'shga oladigan buqaloq. Xudo xolosa kachoy bo'ladi. Bu yoq bo'y o'smaydi, ancha go'sht bo'lib o'sadi xolos. To'g'ri. Faqat go'shtga das ketaveradi. Yana Alloh bular xudomadagi ko'kalar, lekin buqalar ammo yuvosh ekan-a? Nihoyatda yuvosh. Jonivorlar. Mashalloh. To'q qossobni qo'liga tushguncha yoki zagonga qo'yib yuborsa ham sigirlarni ham qizg'anmaydi jonivorlar. Odam kirsa suzib boshqa qilmaydi. Yuvosh. Beg'uvor mollar. Zotga ham menimcha zo'r buqalar-a? Zotga ham zo'r aka. Zotga ham zo'r buqalar. Qarang, jonivorlar. Qani xudomadagi ko'kalar, qani ketdik mana bundan, qani. Vay, tomosha qilib ham maza qilasiz, nima bo'ladi? Bugungi videoda kim chempion bo'lar ekan? Farg'onami, Vohami, Toshkentmi, Surxondaryomi, Xorazmmi, Qoraqalpoqmi? Ya, Surxondaryo qolib ketib ketdi-da. Surxondaryolik akalarni ham unutmang. Surxondaryolik akalarimiz bor. Andijon, Namangan zakaz qilgan ko'p, xudo xolosa. Buqalarni qarang, buqalarni. Asosan bitta joyga savdo bo'ladi sizda. Aksariyat shunaqa bo'ladi. Aksariyat shunaqa. Keyin sigirlarimiz ham bor. Navoda bitta, ikkita olaman degan akalarga hozir kecha kechqurun Abrarus kanaliga bo'g'oz sigirlar qo'yganmiz, o'shanda bitta Buxoroga sotdik. Agar bitta ikkita yoki hammasini olaman desa, yo'l kirasal yengroq tushadi. O'shaqa jo'natib yuboramiz. Bo'laveradi, qani. Aylan, haydan, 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 hey yigit. Mana, mana. Urmang, urmang bu jonivorlarni. Oldin ko'tarib qarang. Otga o'xshaydi bular-e? Jonivorlar, mashalloh. Ichkarida ikkita nima ham bor-a? Ikkita germanski buqa bor. Germanski buqa. O'shitta ko'rsatib qo'yamiz uni? Ha, turgan joyida ko'rsatamiz. Turgan joyida. Uni o'tgan safar 7tasi qayerga ketdi? Qirg'iziston ketdi deysiz uni, ha? Ha, Qirg'izistonga berdi. Qirg'izistonga zotga ketyapti ular-a? Zotga olishyapti. Qirg'izistonda ham zotni ham almashtirishyapti. Dasturlar Qirg'izistonda ham zotni ham almashtirishyapti. Zotni yo'nalishini kuchaytirishyapti-da. Kuchaytirishyapti, shuni aytibdi. Bo'ldi, endi unutamiz deyishyapti. Telefon qilib 150 kilo, 180 kilo mollab qo'y deyapti. Endi 500 kilo 1 tonnalilarni chiqaringlar deyishyapti. Yo'q-e. Kattalaridan-a? Kattalaridan, xudo xolosa. Bular necha pulda endi? Bularni qo'yoq suyuq bir joyga 17 million 200 ming so'mdan tirs baraka qilamiz. 17 million 200 ming so'mdan bitta joyga. Keyin bitta oshi ham bor aka. Choyxonasi ham bor, xudo xolosa. Ha.
Ana Sanjar Bekaning mahallasida ochdi bitta yor bor edi, choyxona bor. O'sha yerda bitta oshi bor. Qandaydami? Bo'laveradi aka. Chinordami? Chinorda desa chinorda, qanday desa qandayda. Xohlagan joyida. Xohlagan joyida. Bo'ldi. Ana ketdik. Yaxshi, hurmatli kelinglar, xudo xolasa yana aylansa ko'rsatamiz bu qolardi. Agar mobodo tanlab olishga bo'lsa-chi? Tanlab olishga bo'lsa 18,5 milliongacha. 18,5 milliongacha. Pasi? Pasi 16 million 800 minggacha. 16 million 800. Agar bitta joy bo'lsa 17 million 200 mingsa, to'g'rimi? Mana bu qolardi, qarang, haqiqiy yelkalari ham qopqoqlari yorilgan deysiz-ku. O'shanday mana hamma yo'g'i kelib olgan. Xudo xolasa. Prosta mollarga yemini gazziga bosish kerak, mehr berish kerak. Nimachi Ulug'bek, dastavkani nima qilamiz? Dastavkani hammasini bir joyga olganga vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beramiz. Toshkentgacha? U yog'iga kelishamiz. Qolgan joylarga kelishlar. Qolgan joylarga kelishamiz. Toshkentdan u yog'ini o'tolaydi, bu yog'ini siz to'laysiz bo'lmasa, to'g'rimi? Bo'laveradi. Toshkentgacha bo'lgan summada siz to'laysiz, u yog'iga o'tolaydi. Shunaqa bo'lib ketadi. Endi 50 kelik bo'ladi bo'lmasa. Kelishamiz. Endi Xorazm, Qoraqalpoq, O'tarablarga oladigan bo'lsa, yordam qilamiz. U shunday o'zingizdan deb hammasi unga tashab qo'ymaymiz. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Hurmatli yigitlar, bularni jivoy beslar nechi kiladi aylanga? Endi siz aytasiz, siz xolisu, men mol egasiman. Men aytsam ko'pchilik, "Ya, uncha chiqmaydi, muncha chiqadi" deydi. To'g'rimi akalar? Kommentariyga yozib qo'yinglar. Mana nechi kiladi chiqadigan bular. Mana siz xalqni nomidan. Siz xolis gapirasiz endi aka. 450 dan tepa qo'yibsiz bular. Albatta, hali kunglar 470 kiladan, bundan kichkina chog'ida ular. O'sha aytibman-da. 480 kilo, 470 kilo aylanamikan? Taxminan. Mana monolarichi monolar aka, monolar katta-yu. Tarozida nima yo'q. Voy jon og'ri. Qaytaring. Men orasiga kiray mana. Odamlar bunday bo'ybastini fikrlab olgani qiynalmaydi. Siz ko'rinmay qolyapsiz monlar ichida. Mana Sanjarbek aka. Monlar ichida ko'rinmayapsiz-da siz. Aytyapman-ku, buqalar bitta variant qolgan, faqat yemni gaziga bosish kerak, yetiltirib, so'yib berish kerak. Bo'ldi. Yoki uruqqa qo'shish kerak. Bitta-bitta kirgizib o'ramiz ularni. Bo'ldi, bitta-bitta o'tkizing, oyoq boshini ko'rib olsin. Mana, baqa o'tkizaylik, Sanjarbek aka. Bitta yoqqa qaytadinglar. Kim yoqqa qaytaraylik? Bu qola o'ta kiygan. Endi qaytaring endi. Zafar aka ham Kumushkonda kutib o'tiribdi, bu qolar qachon keladi? Kim? Zafar aka degan og'inim bor Kumushkonda. Ha, kelavering endi Zafar aka, mana bu qolar keldi. Yo'q. Zafar aka, Kumushkon qayerda u? O'sha Toshkentda Kumushkonda ishlashar ekan. Ha? Mana. Ana bu qolarni qarang. Turishni qarang. Turuvga necha? O'tinglar, o'tinglar, bitta-bitta chu. Bu tomonni o'tkazar ekansiz. Quyosh urib qo'yapti. Ayinda o'tkazing. Mana. O! Kilkillayapti bu qa. O'tkazing. Hayde. O'tursin, o'tursin. Tush. Mana. Tush. Mana aka bu qolaga qarang. Mana bu qol. Kirgisi kelmayapti bular ichkariga. Bular qarang, jonivorlar yuvoshligini qarang. Hech jonivorlar, mashalloh. Kirib ketyapti. Yaxshi. O'tkizing, o'tkizing, o'tkizing. Bir-biridan ajragis kelmayapti shu hammasi. Bitta sotilib ketadi, nima deyman-da shular. Xudo xolasa, har doim yo'lda shekilli bularni. Har doim yo'lda shekilli jonivorlar. Har doim yo'lda ekan bularni. Ana buni qarang, hammasining e'tiborchi zo'r jonivorlar. Ketdik. Ana buqa aka, mana nemisdi aka. Nemis mana bo'ladi. Shvetsiya haqiqiy nemis variantidan. Mashalloh. Germanskin dodasi deydi-yu. Germanskin dodasi aka. Vah. 700 atrofida bormi ular? 650-700. Yo'q, baland bular aka. Balandmi? Yo'q. Bular prosta bizning joylarimiz necha molni ko'rsatmaydi-da. Buni tishi ikkita ekan. Endi ikkinchisini chiqardi. Shuni aytibman-ku. 22 oylikdan o'tdi-da. Vah. Nechi bular bular? Men shu 750 bilan 850 o'rtasida chiqsa kerak deyapman. Nimagaki mollar aka, orqasidan ham ko'rsangiz bo'ladi, but oldi ham hamma yo'g'i tekis narsalar. Ekovga bir joyda 30 dan desam bo'lmaydi, 29 dan 58 ga beraman. 58 ga?
Maşallah. Düştü. Bu kıyı ne çiçek ile? Sıkmaya, telefon ki sıkmaya yaptı ya bunlar. Ege, telefon ki sıkmaya yaptı bunlar. Sıkıl değiller, ne mali gine ki? Sıkıl değiller, onu bakayım, boyundu. Sıkmaya diye, ege sıkmaya gitken. Şimdi, akeler, şunun hakkını kararsam ki, bir yolda, onu sigirler can. Mana aka, bunisi chuska sotilgan. Chuska. Hozir ortamiz buni. Kecha subyekt qilmay qoldik. Hozirga ortamiz. Bunisi Buxoroga sotildi. Buxoroga. Hozir buni ham jo'natib yuboramiz. Mashina topib jo'natamiz. Nagilasi. Endi buni sotiladi, bu sigirlar sotiladi. Nariyoqda bitta yangi tuqqani bor, svejisi sotiladi. Yangi tuqqan, kecha kechib ketdi tuqqani bor. Bular nechi bilan Ulug'bek? Mavlarda 260 deyapmiz. Ikkalasi 30dan 60. Ha, hozir. Bo'g'ozmilar sutibon. Tuqqan bolalari bor, buqacha. Novosya. 56 dan 58 gacha savdo qilib turishibdi, berganimiz yo'q hozir. Ha, bitta joy. Endi rizq nasib. Mana uni o'zini 27 ga so'rashib turibdi, ozgina qo'shinglar deb turibman. Omon nihoyatda zo'r, 8 oylik. 8 oylik. Sutni beradigan mol. Nechinchi qoringa bu? Bunisi 3-chi qoringa. 3-chi qoring. Yangi tuqqandan ko'rsatsak bo'ladimi? Yangi tuqqandan ko'rsatamiz. Oh. Vay can var, can var. Hunajin tug'di mı bu? Hunajin tug'di, lekin yangi. Buna qarang. Ajoyibidan, importidan tug'di aka. Mana. Ina markasidan, ne? Ina markasidan aka. Haqiqa. Vay. Shuni ko'rsin, Yevropadagilarga ham dam beradigandan tug'di lekin. Malades, zo'rini. Mol ostini qarang. Mayli, ko'rsatib emas, odam nazar tegib qolmasin. O'tmadim. Mana. Yo, buni bitta bakini olib qo'ring. Olib qo'ydingmi? Erim bitta Sanjarbek o'tgani demasin. Men erim emas, prosto nazar tushmasin deb. Yo'q. Xudo xolasa nazar tushmaydi. Sizning videongizni barcha molga nazari to'q, ko'ngli to'q odamlar ko'radi. Mana, joni sog'. Hali nazari past odam ko'rmaydi aka videongizni. Xudo xolasa havas qilgan odamlar ko'radi, mana aka. Yangi tug'di bu. Yangi tug'di. Mana, o'zi hamma joyda bu molni narxi 40 million, 45 million. Aha. Lekin mol sotsang aybini aytib sot deydi. Bitta yilindan yaxshi chiqmayapti, o'shaning uchun 3 emchak hisobga sotamiz buni. Bo'ldi. Sutdan chiqarishda noto'g'ri chiqarib qo'ygan. Sutdan chiqarishda ehtiyot bo'linglar. Bu katta sutli mollarni hushyor bo'lib sutdan chiqaringlar. Sizlarga bitta maslahat. Bo'ldi. Buni narxini 33 million bo'lsa beramiz aka. 33 million bo'lsa? 33 millionga beramiz. Agar kimningdir qo'lga tushib qolsa, qanaqa desa kerak? Aka, bu nima deyapsiz? Ha, uni qarang. Zo'rimanda deb turib, 45 million desa kerak? Deydi. 45 million deydigan mol. Deydigan mol-a. Mana sigirlar bolalarini qarang. Nagilar bolalar bular a? Aha. Mana bu simentalga chatishgani. Gibrid. Bo'ldi. Yaxshi Ulug'bek. Ishlaringizga omad. Ha, bu qolardi bitta yeshini ko'rsating hali. Yesh qanaqa degan odamlarga aka? Ha, bu qolardimi? Oy, Sanjarbek erindi desa siz, Sanjarbek erinmaydi. Sanjarbek hamma uxlayotgan paytda ko'chaga chiqib, hujumga chiqadi. Voy-ho, to'g'rimi nima deysizlar? Mana, menga savol berishyapsiz, ham uxlaysizmi? Jonivorlar bo'ynini qarang, to'sindek bo'yotibdi. Hali boqilmagan narsaga. Agar boqiladigan bo'lsa, umuman boshqa bo'la. Qarang, mana metroy, metroy. Mashallah. Ana bo'lsa aka. Mana metroy, metroy bu qala. Nima deyapti bu? Nima deyapti akalar? Dod deyapti. Xullas hurmatli ukalar, hammamiz sharvomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa qo'llardan boqishlik nasib qilsin. Nasib qilsin. Boqinglar, maza qilinglar. Havas qilganlar uyda har doimgidek optim 50 ta 100 ta boqish nasib qilsin. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Katta amin.